Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kech kelganda soat 9 bo'ldi. Birinchi metan olib qolgandik. Arrizo 6. Без turbina. Optima Plus. O'zini propani bor ekan. Propanni yechib, propanni noyabrda, dekabrda qo'yib beramiz. O'zi metanga o'tkazib berdi. Keyin bo'lib to'lash qilib berdi akalar. 480, 588 ming so'm shunaqadan tush shekilli. Kelsanglar sizlardan ham ishlarni bitirib beraman. Oldindan bir soat to'lov qilmaysizlar, eng qizig'i. Mana. Sportga olganman. Bosasizlar, biroz. Biroz bosasizlar. Skors almashi zo'r, tortishi zo'r. Cho'tki bu yoq. Yana qanaqa bo'lsin akalar, aytinglarchi. Mana akalarimiz yetib olibdi bir-biriga. Sekin orqaga qaytaveramiz. Bir-birini quchoqlab olibdi. Bunaqa yerlardan yuraveramiz. Klientdan zo'rg'a so'raganmiz shunday minishga. Telefon nomerlar qoldiraman. Shoshilamiz akalar. Andijondagi, Toshkentdagi, Xorazmdagi servislarimizda bo'lib talash bor. Nasiya savdo deyiladi. Halol nasiya savdo. Penasi yo'q. Oldindan to'lov yo'q. Keling, qo'ydiring. Baraka toping. Sog' bo'lasizlar. Andijon, Toshkent. Nomer